asilmedia.net taqdim etadi. Fransua Mitteran, Respublika prezidenti. Kambag'allik va yo'qchilikda o'sgan yoshlar nimaga umid qilishi mumkin? Vayrona uylarda va xuddi shu uylardek vayrona jamiyatda o'sgan yoshlar. Atrofda ularning muammolari va qiyinchiliklariga ko'z yumishni afzal ko'radigan va ularni koyish, jazolash uchungina mavjud bo'lgan jamiyat bo'lsa, yoshlardan nima kutaylik? Biz ularni belgichilar deb ataymiz. Ular tunda markerlari va rangli balonchalar bilan ovga chiqishadi va metro vagonlarini bo'yashni xush ko'rishadi. Rangli balonchalar bilan qurollangan bu xavfli uyushma asosan yosh bola va yigitlardan tashkil topgan. 22 yoshli talaba Malik Usekin politsiya tomonidan to'pposlanish tufayli kelib chiqqan yurak xurujidan vafot etdi. Malik, seni unutmaymiz. Ularni kechirmaymiz. Bo'yoq olib keldik. Lekin o'zimni olib ketishlariga sal qoldi. Men bilan hazirlashding. Tamomsan. Jabr bo'lmasang. Oy, eshiklar meniki. Oy, ichishga nima bor? Hech nima. Bo'pti. Tezlashinglar. Bo'la qol. Ana bo'l, bo'l. Xo'sh, mana bo'ldi. Hoy, bu yoqqa. Qani, rasmga tushamiz. Tezroq. Bo'ldi, olaver. Qimirlamay turinglar. Bu Supreme. Qimirlama deyapman. Qarbol. Bu Supreme. Hoy, jimila. Ketdik, qani. Bo'l, bo'la qol. Supreme. Davlat va din munosabatlari. Afli, bolajonlar, otangiz sizlarga qo'zichoq go'sht olib keldi. Qayerda eding? Katta xolaynikiga borib keldim. Senga salom aytdi. Unda xolaylarnikida cho'milib kelmabsan. O, Gigi, meni go'zal Gigiyam. Ko'ylagimni nima qilding? Qaysi ko'ylak? Tatiniga qaytarib olib borishing kerak bo'lgan ko'ylakni. O, bordim. Unda nega ular meni tinch qo'yishmayapti? Bolakay, meni eshit. Kiyimlarni suratga olib bo'lganimizdan keyin ularni joyiga qaytarishing uchun senga to'lov qilamiz. Shunchaki kiyim tashishing kerak. Uqdingmi? Uqdim. Menga shim berib tura olasanmi? Dadamni ko'rib kelishim kerak. Shimi bir ahvol bo'lib qoldi. Ko'ylakni qaytar. Hop, tez orada ko'ylak qaytadi. Hoy, hoy, ko'ylak qaytadi, xavotirlanmang. Bizda bugun chiqish bor edi. Shunga tayyorlanishimiz kerak. Uzr, davom etinglar. Efirda Parijning shimolidagi assassinlar. Buni qara.
Lekin yo'q. Abonent band. Nimas kulguli? Yigitlar, fransuzcha repni ikkita masxaravoz deb o'qiyapsizlar. Kim deysan? Masxaravoz. Repni amerikaliklar o'ylab topgan. Sizlar esa o'zingizdan nima yasa bo'lgansiz? Biz nomimizni faqat devorlarda qoldirmoqchi emasmiz. Jim bo'l, Solo. Amerikaliklar senga chiroyli ko'zlaring uchun homiylik qilishadi deb o'ylayapsanmi? Qani gapir. Gap bunday emas. Unda nimada? Oldin bitta ishni epla, keyin gaplashgan ekan. Men qo'limga mikrofonni olgan kuni jim bo'lib stulga o'tirishdan boshqa iloching qolmaydi. Shundaymi? Yaxshi. Qara. Stulga o'tirdim. Aytgancha, bizga shanba kuniga chiqishimizdan oldin guruh bormi? Yo'q. Zo'r bo'lsang o'sha yerga kel. Ha, guruhsiz ham yiplaysan. Oy, qimirlama. Hay, so'lchamda kiyinasan. Javob ber. O'rta o'lcham. Dada, narsalarni kirgizib qo'ying. İşlerin var mı? Ovqatlandın mı? Ha, burası ayrı kılık girer. Kim o? Cevap ver, seni isteyip ben. Ne gecim sen? Sal kalsa burnini sindirerdim. Numalarını yazdın, kursat. Bir şeyin bulmasın. Ne ma bu? Şahsi kundalı giyin mi? Sen yine mi buldu? Yok, hiç ne ma. Seni cat kılı yapsan. Hayatını kağız gibi bit yapsan. Bana hiç çekim kafa kıldı. Scott, Solu ve başkalarının şamba günü çıkışı borligidan haberin var mı? Onlar özlerini birinci rakamlı deyip kısaplaşadı. Biz onların ikinci rakamlığını kursatamız. Düşünmedim. Biz ruhu hattamız. Çoşma ciddiyet yapsan mı? Ne mi? Ne mi bu, hazır mı? Boshimni qotirma. Oydan tushganmisan? Sahnada nima qilamiz axir? Birga ko'rsatamiz. Nimani ko'rsatamiz? Raqsga tushamizmi? Nimani o'ylayapsan o'zi? Sen raqsga tush. Men esa rep o'qiyman. Sahnada turib qo'limda mikrofon bilan. Tushunarlimi? Bizga ruxsat berisharmikan? Hamma yozganlarim uncha yaxshi chiqmagan. Hamma yozganlarim o'xshamay chiqqan. Yo'qotadigan narsamiz yo'q. Nima deding? Janoblar, rahmat. Salomat bo'ling. Hamma yozganlaring yodlanganmi? Keyingi safar peshanamga fransuz bayrog'ini yopishtirib qo'yaman. Olomon bizlarni devorga yopishtirib qo'yadi. Biz bilan tushganingmi? Biz reper emasmiz. Buni nimaligini o'zing tushunmayapsan. Kariblik baliqchiga o'xshab qopsan. Qani olchi? Hozir chalg'itmay tur. Ushla, menga qofiya ber. Negadir ilhom kelmayapti. Nima? Xayolingga kelgan bir necha so'zni ayt. Xo'p, mayli.
boshimga birinchi kelganini. Meni qo'yib qoldir bolakay, bo'la qol. Men ertalab turib uyingga boraman, singlingni o'g'irlab ketaman. Yo, to'g'ri kelmaydi. Men singling bilan uyingga kirib boraman. Yo'q, bo'lmaydi. Mayli, hozir. Unchalik emas. Uyingga ertalab boraman, singlingga gap otaman. Bo'ladimi? Yaxshi. Kim taniydi bu kimsani? U go'yoki arslon, haqiqiy ovchi. Tuzoqqa tushiradi o'ljasini. Endi so'zlarni bir-biriga bog'la. Yaxshi, mana shunday. Bosim qilma, yaxshi chiqdi-ku. Qani, davom et endi. Qofiyalarim yo'qdimi, kulchi? Yo'q, hali. Bitta so'z ayt. Bog'la. Bosim qilyapsan. Men qofiya. Yaxshi, davom et. Bitta muhim narsa bor. Qanday narsa? Bog'lash kerak. Uyg'unlashtiraman. O'zimga tortaman. Bog'layman so'zlarni qofiya ipi bilan. Bizning yigitlar shaharni qo'lga olgan. Repni jilovladim. Go'yo chavandoz qofiyam bilan olov yoqaman. Jur'at qilsang-ki. Hamma bilganlarim sen uchun. Qoyil maqom joyesta. Ha. Sen bugun cho'qqida. Bu Q2. Nafratning do'sti Q. To'xta. Chalkashib ketdi. Yo, davom et, yaxshi. Yo'q, bu men yozganimdek emas. Mana qara. Men haqiqiyman, chunki soxtalar bilan umuman yurmayman. Bitta chorlasang, bas shu zahoti yoningda paydo bo'laman. Xo'sh qalay? Hatto oyda ham. Qayerda bo'lsang ham, soxta bo'lmasang bas. Men paydo bo'laman. Zo'r chiqdi. Yo'q, zo'r emas. Unchalik emas. Menimcha nimadir kerak. Naqorat uchun bir nechta qator to'g'ri. Ha, mana hozir. Mana hozir mana. Soxta bo'lmasang, seni o'zim topaman. Agar soxta bo'ladigan bo'lsang, miltiqdan o'q otaman. Shu zahot paydo bo'ladi. Shu joyda paydo bo'laman. Agar soxta bo'lsang, yer seni yutsa. Agar soxta bo'lsang, yer seni yutsa. Shu zahot paydo bo'laman. Shu joyda paydo bo'laman. Nima? Shu joyda deyish kerak. Shu zahot. Ha, mana shunday. Shu joyda paydo bo'laman. Ha, davom et. Soxta bo'lmasang, seni o'zim emas, miltiqdan o'q otaman edi. Bas, yo'qyapti. Yo'q, bundan biror narsa chiqmaydi. Rost aytibman. Bizga g'oya kerak. Soxta bo'lmasang, seni o'zim topaman. Agar soxta bo'lsang, yer yutsa. O'ylab topgan narsalarim yo'qmayapti. Hech nimani yozmading, ko'rdim. Ha, yozmadim, chunki bularning hammasi ma'nosiz. Mayli. Yaxshi. Shu joyda hammasini to'xtatamiz. O'l bo'ladi, qo'mondon. Yana biroz o'zgartirish qilaman. Sini yoniga bormaymizmi? So'zlarga mos musiqa topish kerak. Ay, si. Bugun quyosh ko'rdingmi o'zi? U ijodga sho'ng'igan ijodkor. Ajoyib. Hammasi joyida, davom etaver. Davom etaver deyman. Usta si. Qohilman. Boshqa nomlarga xafa bo'ladi. Dahon o'zi. O, DJ. O'g'ling, ko'rganimdan xursandmi? Qalaysan? Yaxshi, o'zingchi? Kelasan deb o'ylamagan. Bepulga ovqatlanish imkonini boy bermayapti. Dadangni ko'rdingmi? Katta yoshli kishi uchun yomon emas. Ahvolingiz qalay? Yaxshi, o'zingchi? Kim kechagi? Uyga qaytishni o'ylamoqdaman. Hozircha uysizman. Shunaqa gaplar. Keti raqs tushamiz. Ovqatlangani keldim, raqsga tushishga emas. Qo'ysang-chi. Bunga umuman xohishim yo'q. Qorin to'qlashim kerak. Shunaqa. Ketdik. Yo'q. Yura qol. Thank you.
Moysiya. Tug'ilgan kunimga taklifsiz kelishga uyalmaysanmi? Bu yerga nega kelding? Bu shimni kimdan olib qo'yding? Uni sotib oldim. Unga ishonishim kerak. U hatto qayg'ingacha ham bormayapti. O'g'lim nima qilib pul ishlab topadi, bilasizlarmi? Yo'qmi? O'g'irlik qilib. Va yana 10 yashar boladik devorlarga rasm chizadi. Yalanga yog'dek raqsga tushadi. Ko'chada yashab, hojatini metroda chiqaradi. U uysiz. Hammani bezdirgan. Jinoyatchi. Shevangizni yaxshi tushuna olmasligimni bilasiz. Meni juda ham uyaltirding. Sen hech kimsan. Hech kim. Ko'zimga ko'rinma. Ular bu yerda nima qilishyapti? Yur ketdik. Biz u uchun kelgandik. U albatta keladi. Unda guruhni bekor qilamiz. Men jiddiy aytyapman. Qohrin, tinchlan. Qanday qilib tinchlanay? Biz bu yerda ko'rishib hammasini hal qilishimiz kerak edi. Endi nima qilaman? Hech kim kelmadi axir. Qara, ana ular. Men ularga tepada uchrashimiz kerak degandim. Senchi. Oy, qalaysa. Hamma shu yerda. Salom. Salom bolalar. Didiya keldimi? Yo'q, hali ko'rinmadi. Nimalar qilyapti bu bola? Chimsa. Izit? Ahvollar qalay og'ayni? Ishlar qalay? Tayyorgarlik qilyapti. Didiyni ko'rmadingmi? Supplementiyam yoki nima guruhi? Tayyormisizlar? Yoki nima deydimi? Qaysi raqam ostida chiqish qilasiz? Bilmadim. Biz birinchi bo'lib chiqamiz. Eng birinchi bo'lib. Suprem joyida. Yuribsan, nega kech qolding? Endi nima qilamiz? O'zingni bos, men shu yerda uskunalar bilan tentaklarga o'xshab turibmiz axir. Buncha vahima qilmasang, qani ketdik, bo'la qolinglar. Qani ketdik. Assassinlar qani? Hammaga salom. MC Supreme NTM va sen Deni. Qarshi oling. Oy solo, o'zingni stolingga olib keldingmi? Men deb xavotirlanma. Hozir sen sahnadasan, o'zing haqingda qayg'ur. Hammasi joyida. Bu shuncha kerak. 93-chi okrug, bizni eshityapsizmi? Globo bugun to'ldimi deyman? Raqqoslar ham shu yerdami? Sen Denidan kimdir bormi? Sen Denidan. Bugun ko'cha sahnaga chiqadi va uni olov bilan yondiradi. Supreme Yin Tian, Shen va Ji, Tony, Rick va meni do'stim Lazer, xonim Vi va og'aynim Mizit, Mehdi hamda Kast va biz boshladik DJ Supreme Yin Tian.
3-chi okrug shu yerda. Xo'sh, endi kim birinchi? Xo'sh, kim birinchi? Sizlardan so'rayapman. Hoy, Didi. Kel, keyingi safar naqoratni hamma bilan birgalikda aytamiz. Bunga nima deysan? To'xta, tushmadim. Yana qanaqa keyingi safar? Hammani qo'yib qoldirdik, bo'ldi. Nega davom etishimiz kerak? Qo'limizda kelishini isbotladik. Biz reper emasmiz. O'zing aytganingdek. Men ko'p narsa aytgandim. Solo va Skatni qo'ldan keldimi? Bizni ham qo'limizdan keladi. Solo va Skatdek bo'lishni xohlayman deb o'ylaysan. Haftasiga 3-4 marta yig'ilib tursak, rep yozsak bo'ladi. Baribir rozi emasman. 3-lar. Men NTM'ni qidirayotgandim. Ha, ular u tarafda. Tashakkur. Xayrli kun, janoblar. Xayrli kun. Kuningiz xayrli bo'lsin. Xayrli kun. Ayollar kim do'kon nomer deymi? Meni ismim Frank, Gigi'ni do'stiman. Sizlarni Globadagi chiqishingizni ko'rdim. Xo'sh. Sizlarni ish boshqaruvchingiz bo'lmoqchi. Qanaqa ishni boshqaruvchisi? Sahnada chiqish qilgan guruh ishlarini. Nima haqida gapiryapsan, amaki? Hech qanaqa guruh yo'q. Agar shunday bo'lsa, ko'p narsadan qolibsizlar. Bu haqida senga aytgandim-ku. Esingdami? Avval bunaqasini ko'rmaganman. Amerikaliklarga o'xshab chiqish qildinglar. Amerikaliklardek. Amerikaliklar. Endi biz amerikaliklarmiz.
Kulshen, Kulshen, Joey, Joey. Boshqalar uchun nima qiladi? Sizlarga shartnoma imzolashga yordam beraman. Musiqa sohasida ko'p tanishim bor, agar qiziq bo'lsa. O'z nima bilan shug'ullanasan? Men Jean-Paul Gotyeni omma bilan muloqot yordamchisi. Tushunarli. Ketdik. To'xta. Foydasi yo'q. Sen bizni tushunmading. Biz senga o'xshaganlardan emasmiz. Tushunyapsanmi? Qo'ysangiz, yo'qotadigan narsangiz yo'q. Xo'sh, nima qilish kerak? Guruhda kimlar borligini bilishim kerak. Shu yerdagi hamma. Biror muammo bormi? Hammamiz. Masalan, u kiradimi? Bu guruhda. Mana bunisi ham. Bunisi hali o'ylayapti. Mana bular raqqoslar. Bu og'aynam. Bu DJC. Bu xoreograf. Xullas, hamma ishtirok qiladi. Xayrli kun. Toy bolakay, sen-chi? Men 16 yoshman. U jiddiy ko'rinishga harakat qilyapti. Men tansoqchiman. Ha, o'zi shunaqa deb o'ylagandim. Bizda shunaqa. Hammamiz oxirgacha birga ishlaymiz. Tushunarli. Boshlanishiga qo'shig'ini, audio yozuvini bitta tanishimga eshittirib ko'raman. Agar qarshi bo'lmasangiz. Bizda audio yozuv yo'q. Unda uni yozish kerak. Keyin kichkina tur haqida o'ylab ko'rsa ham bo'ladi. Yo'q, tushunmadim. Biz qahvaxona yoki restoranlarda umuman chiqish qilmaymiz. Hammasi joyida. Hech qanaqa qahvaxonalar bo'lmaydi. Xo'sh, umumiylashtirsak. Siz 30 tacha odamsiz. Rep o'qib raqsga tushasiz va guruhingiz nomi? Supreme. Supreme, Supreme. O'zingga shim top. Tushundingmi? Menimcha bizni tushunding. Asilmedia.net eng so'nggi tarjima filmlar makoni. Matn muallifi yollash kerak. Kechirasiz. Muallif bilan yaxshiroq chiqadi. Yana qanaqa muallif? Biz bunaqa kelibsan o'zing. Hoy, bizga hech qanday muallif kerak emas. O'zingizni bosing, yigitlar. Bizning sohada bu keng qo'llaniladi. Xafa bo'lmang, u matningizdan hech nimani tushunib bo'lmaydi. U muallif biz haqimizni yozadimi? U biz emas. Bizlarni hayotimizni ko'rmagan. Xarobalar haqida xabari bormikin o'zi? Bu yerda xohlagan narsangiz haqida yozib berishadi. Yo'q, rep va hip-hop tijorat emas. Bu butun bir hayot. Ha. Qo'shilaman. Lekin shu matn bilan bir yildan keyin kelsangiz, u o'zini kuchini yo'qotgan bo'ladi. Oy, sen lablarimdan o'qa. Hoy, qurbaqani yebsan. Tushundingmi? Mana senga matn. Qo'ng'iroqlashamiz. Ular bizni o'zligimizni olib qo'ymoqchi bo'lishdi. San'atimizni ko'rsatib qo'yamiz ularga. Ularga ko'rsatib qo'yamiz. Hammasini chiz. Yaramaslar. Mana shunda. Ko'rsatib qo'yamiz ularga. Bo'l, tez. Mana yigitlar, boplaymiz. Kim bular? Bizni o'y, bizni qoidalar. Qo'shig'ingni borib boshqa joyda ayt. Hoy, ket bu yerdan. Hoy, uni ko'ramizmi? Nima deysan? O'yingni oldiga bor. Birinchidan o'yim yo'q. Ikkinchidan har doim shunaqa mehmondormisizlar? Biz sizlar uchun bepulga chiqish qilyapmiz. Mana bu o'tayotgan narsalaring sizlarning rahmatingizmi? Bu nimasi? Sizlarni tushunmadim. Ringga bor, bu yerda kerak emas. Korsikalikman deb o'ylayapsan. O'zingni bos. Bizga pullaring ham, yeguliging ham kerak emas. Biz shunchaki gaplashgani keldik. Bu 78-chi okrug, 93 emas. Hoy, o'zingni bos. Chetroq tur. Biz urushgani kelganimiz yo'q. Musiqa eshitmoqchi bo'lgan bolalar uchun keldik. Hoy, qani qizishib oldinglarmi? DJ, musiqani qo'y. Sendilikdan kim bor? Shunchaki musiqadan rohatlaninglar. Pour les bourgeois, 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 pour les bourgeois
hoy. Baqlayapsizlar. Nimasin? Naruto, Naruto. O'zingni bos. Hoy nima qilyapsan? Senga ko'rsatib qo'yaman. Ketlaring bu yerda. O'zingni bos, bo'ldi. Yaramas. Taqbollaring. Nima naqa? Atamini beringlar. Atabingizni berib qo'yamiz. Qo'lingni tort. Qani shunaqa qilinga. Qadajaqaga. Muttahamlar. Lanatlar. Taqbollaring. Ketlaring bu yerda. 78. 78. 78. 78. Bunaqangi turlarni yig'ishtirishimiz kerak. Mana ahvolimiz. Qo'llarimiz cho'ntagimizda, piyoda qaytyapmiz. Hammasi tushunarli, biz yutqizdik. Kiyimlarim yirtilmaganmi? Jiji meni o'ldiradi agar kiyimga bir gap qo'ysang-chi, Jiji. Jijini nima deysan? Hozir bu muhimmi? Yigitlar, u Jiji haqida nimalar deyapti? Bo'l. Rahmat. Xo'sh, nima deysan? Shoyatki bugun bo'lgan voqea sizlarni jiddiroq yondashlaringa turtki bo'lsa. Qo'yshino. Qurol bilan o'ynashni bas qil, jonga tegding. U bizni himoya qilyapti. Bizni hamma joydan quvishadi. Voy, meni eshitdinglar. Sizlar Sandinidansizlar. Detroitdan emas. Biz bu yerga urush o'ynash uchun kelmadik. Biz musiqa bilan shug'ullanish uchun keldik. Bu yerdan do'stlar orttirishimiz kerak. Tushunyapsizlarmi? Boshimga g'ish uchib kelsa qanday qilib do'st orttiraman? Bo'ldi. Keyingi chiqishlarni bekor qilaman. Yo'q. Shunchaki Excaliburda chiqish qilishimiz kerak. Shunda hammasi o'xshaydi. Hammasi o'z joyida bo'ladi. Ajoyib reja, Joy. Biz senga dubulg'a, savut beramiz. Qo'lingga qilich, tagingga esa ot beramiz. Mana bunday qilib chiqasan. Oy, otdan yiqilib ketma, Madonna. Senga qanday qilib odamlarning e'tiborini tortishni o'rgataman. Shunda ko'rasan. O'zingni bos, mashina urib ketmasin. Ehtiyot bo'l. Sen ol diye. Esini yegan mısın? Agar shuni eplab olsak, barcha ovoz yozish studiyalari bizniki bo'ladi. Ana shunda ko'rasiz. Bizga matn yozib bermoqchi bo'lganlarni aytyapsanmi? Yo'q, boshqalari bor. Men qo'limdan kelganini qilyapman. Oying Sony'ga kasetani yubordimi? Ha, javobini kutyapti. To'xtachi, oyingni Sony'da tanishlar bormi? Oy, meni urib ketadigan sen emasmiding? O'zing yo'lga chiqib olding-ku. Seni bosib ketmoqchi emasdim. Nima bo'pti? Men uyimga bag'ishlab opera aytayotgan. Bas qil, bas qil. Sony haqida nima deyotganding? Hech nima, ular shunchaki tanishlarim. Xohlasangiz tanishtirib qo'yaman. Ular seni oshnalaringmi? Ha, musiqa sohasida tanishlarim ko'p. Agar yozuv studiyasini qidirayotgan bo'lsangiz, bu qiyin ish emas. Bu yana kim bo'ldi, Madonna? Mendan so'rama, bilmayman. Kimsan o'zi? Ismim Sebastian Faran. Assassinlarning konsertida chiqishingizni ko'rgandim. Menga yoqdi. Shunga bugun vaziyatni ko'rishga keldim. Qo'ysh, nima demoqchisan? Yaxshi qobiliyatlaringiz bor, sizga yordam beraman. Kim kerak bo'lsa topib beraman. Necha yoshsan, yigitcha? 19. Buni gapirayotgan gapini qara. U menga yoqdi, u bilan ketaman. Yoqma to'rni. To'xta, to'xta. Oy, aqldan ozsizmi? Qilyapsan, nima qilganing? Shaharda bir aylanib kelamiz. Ertaga ko'rishamiz. Piyoda yurish jonga tegdi. Bu nima mashina? Bu hozir oldi qutichada telefon turibdi. Yo'q, u ishlaydi. Bu juda zo'r. Bizning mashinada telefon bor. Joyingga o'tir, nima qilyapsan? Biz yutdik. Biz chempionlarmiz. Bas qil, o'tir. Xohlagan odamingga qo'ng'iroq qila olasiz. Ha, xohlagan. Unda sartaroshingga qo'ng'iroq qil. Ko'p chiqish qilasizlarmi? Nimaga bu savolni beryapsan? Bizni ish boshqaruvchimiz bo'lmoqchimisan? Buning uchun juda yoshsan. Undan tashqari bizda Frank bor. Kim u? O'sha sochi sarg'i yigitmi? Ha, o'sha. Sizga maosh beradimi? Agar bermasa, u haqiqiy ish boshqaruvchi emas. Hech bo'lmasa, injenerim nimaligini bilasanmi? Yo'q. Lekin 30 yoshda bu narsa bilan shug'ullanishdan ma'no yo'qligini bilaman. Yo'q. Buni qayerdan olding? Qarasam, sen o'zingni allaqachon qizil yo'lakda tasavvur qilyapsan. Ayimni olsak mana. Ayim bu Misr fir'avnlarining ismlarini o'zlariga taxallus qilib olgan 6 ta marsellik kishi. Uzr, lekin ularni hech ham tushunmayman. Onasi. Tushunmadim. Onasi. ATM nimaligini so'ragan. Mayli, tushundirding.
Sen aytgandek bo'la qolsin. Mabodo qotilmasmisin? Hoy, hazillashyapsanmi? Ko'p savol berma. Yur. Bitta yomon so'z aytsam necha yilga qamalaman? Ko'p yilga. Kim bo'l? Uydagilarni uyg'otasan. Paydo bo'laman. Yana birozdan keyin ular ovozdan ayriladi. Xo'sh. Diqqatni jamlaymiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Olamiz. Chiqaramiz. Biz xor ijrosiga bormasligimizdan uni xabari bor. 20 daqiqa baqirganingdan so'ng ovozing nimaga aylanib qolishini ayting. Men tungi klublarda chiqish qilaman. Stadionda odam yig'aman degan esimda yo'q. Bu ahvolda tungi klublarni ham eplay olmaysan. Sen ovozing yo'q. Tushunyapsanmi? Oy amaki, davom eting. Kimni ovozi yo'qligini bilib olamiz. Hozir kashlar. Oldimga tras guruhi qaytgandik. Hech kim ularga ishonmagandi. Mayli, imzolashdan oldin bir ikkita oddiy savol. Guruhni nomi? O'zgarmaydi. Guruh nomini qoldiramiz. Ha, biz guruh nomini qoldiramiz. Yigitlarning fikri shunday. Ajoyib nom. Bunaqasi hal bo'lmagan. Boshqa nom ham kerak emas. Albomni Yulduz mehmoni. Mandino. Telefon, Bashuk, Holiday, Prince, Madonna, Bovi. U qancha turishini bilasizmi? Hech qancha. U meni tanishim. Birga Gotiyada ishlaymiz. Zo'r. Ha, qoyil. Reklama. E'lonlar. Xo'sh. Biz 2 yildan beri butun Parijda grafitni chizamiz. Menimcha bu eng zo'r reklama. Promo. Bizda hozir madaniyat uylari bo'ylab tur ketyapti. Ha, to'g'ri. Ha, bu bizni yaxshi tanitadi. Ajoyib. Yana takliflar? Ha, hozir bu yerda 3-tamiz, lekin aslida 33-tamiz. Ularni ham suratga olishadimi? Kechirasiz. Bu yerda 3-tamiz, yana 30-ta bor. Biz 33-tamiz. Qolganlarni keyinroq tanishtiramiz. Ammo bizda faqat 3-ta konvert bor. Bunga rozimisiz? Yaxshi. Unda hozir olib kelaman. Menimcha bu ajoyib shartnoma. Uni oyoq kiyimlarini ko'rdingmi? Paypoq kiymas ekan. Yo, xudo. Hoy, qayerga? Ketish kerak. Ketdik, bo'la qol. Nima bo'ldi? Qisqasi pulni oldik, ketdik. O'zingni bos. Qani joyingga o'tir, bo'la qol deganing og'ayni. Atrofga yaxshilab qara. Uni stolda oltindan yasalgan ruchkalar bor. Bizda esa teshik paypoqlar. Bu biz uchun emas. Esingdami, bittasi bizga matn yozib beruvchi uchun tiqishtirmoqchi bo'lgan. Qo'lingdagi pullar hech narsa emas. Albomni tugatganingdan keyin undan ko'proq olasan. Nima qildi biz? Albom yozamizmi? Albomni qanday yozilishini bilmayman. 10-12 ta qo'shiq yozsak, albom tayyor bo'ladi. Qancha muddatda? Qachon bitirsak shunda. Muammo nimadaligini tushunmayapman. O'sha 12 ta qo'shiqning matni bormi hech bo'lmasa? Oramizda hech kim 12 ta qo'shiq yozmagan. Ayem adashmasam, ovoz yozish studiyasiga borishganida 180 tacha qo'shiq matni bilan borishgan. Shuning uchun ham ketishimiz kerak. Tezroq bo'linglar. Bundan ham muhimroq ishlaring bormi?
Biz birgamizmi yoki yo'qmi? Qani gapir. Ha. Bugun juda ko'p gapiryapsanmi? Menga pul berishdi. Kim uni menga naqd qilib beradi? Bank hisobim ham bo'lmasa. Qarashib yuborishim mumkin. Xotirada, o'zim olaman. Gumanitar yordam 3 kundan so'ng Bukavar chegarasini kesib o'tdi. Bu faqat vaqtinchalik g'alaba. Chunki to'qnashuvlar hali davom etmoqda. Endi dasturimiz boshida aytib o'tilgan yangilikka o'tamiz. Kecha kambag'al tumanlardan hisoblangan Vilyalya Belda aniqlanmagan sabablar tufayli yosh yigit halok bo'lgan. Endi tafsilotlarga o'tamiz. Tom Claudio, 21 yoshli yigit. Kecha mototsiklning orqa o'rindig'ida himoya dubulg'asiz ketayotgan paytida politsiya mashinasi bilan to'qnashuv natijasida vafot etdi. Hodisa vaqti 15:30. Hodisa joyi Vilyalya Bel. Bu politsiya. Politsiya uni o'ldirgan. Hech qanaqa halokat yuz bermagan. Bu politsiyaning ishi. To'suvchi devorlar, yonayotgan mashinalar, politsiya va norozilar o'rtasidagi to'qnashuvlar. Barcha muxbirlar va qutqaruvchilar chetga itarib chiqarildi. 2 oyda 3ta. 3ta halok bo'lgan. Bu nimasi? Bunday qonun himoyachilari bizga kerakmi? Shanba kuni Tom do'sti bilan mototsiklda aylanishga chiqadi. Ko'cha oxirida politsiya mashinasi ko'rinadi. Va hodisani tarixida shu yerdan qarama-qarshi guvohliklar paydo bo'la boshlaydi. Bizga tezlikni o'zlari 2 karra oshiradigan qonun himoyachilari kerak emas. Politsiya ish yopildi deb aytdi. Lekin bu ish hali endi omma nazariga tusha boshladi. Politsiya va jamiyat o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lmoqda. Hamma odamlar ko'chaga chiqishmoqda. Ular Tomni vafotida politsiyani ayblab, jahl qilishmoqda. Ular nimani xohlashmoqda? Politsiya u yerdan ketishini va do'sti uchun qasos olishni. Buning uchun ular Musiqa shaydonlari to'garagi shu yerdami? Nima deysizlar? Hozir shu, bir daqiqa. Nimalar bo'lyapti? Qayerda eding? 5 soatdan beri shu yerdamiz. Zo'r-ku. Jiji, senga aytaman. Eyfelning yonida hashamatli mehmonxona borligi men bilan bunaqa gaplashishingga sabab bo'lmaydi. Momo shundaki, meni ovoz yozish studiyasi qancha turishini bilaman. Yaxshi, rahmat. Yaxshi, shu, davom et. Men shu yerdaman. Boshlashga ruxsat bor. Arzimaydi. Yana bir marta. Shen tayyormi? 3, 2, 1. Ketdik. Oy, Willy Wonka. U bizni 6-chi chiptamiz. Xavotirlanma. Portugaliyalik temirchi yomon emas. Bu bizni avlodimizni ovozi va u yomon emas. Qo'l maqom. Quloqchini ovozini badaroq qiling. Iltimos. Ha, ana shunday. Oye. Ana shunday, davom et. Qoyil maqom, u o'ziga ishonadi. Qaranglar, bu bizni milliy amerikalik reperimiz. U go'yo sahnada. Oye, barakalla. Barakalla. Juda yaxshi. Oye. Yashavo. Cool shen, cool shen, cool shen, cool shen, cool shen. Zo'r. Hoy. Hali endi keldingmi? Bu narsani qanday qilib xonaga olib kirishdi ekan, ha? U kamida 25 metr chiqadi. Hoy, Didier. Bu ishidan 5 marta katta. Qanday qilib yopladingiz? Ha, uzr, endi meni eshit. Sen menga keraksan. Matn bormi? Qanaqa matn? Hazillashmayapman degin. Rostdan matning yo'qmi? Hammas joyida og'ayni, hazillashdim. Asabimni tarang qilishni bas qil. Mana, topdim. Bu matn emas. Bu eski matn. Bu matn emas. Axlatni o'zi. Tekst musallasdek. Qancha ko'p tursa shuncha yaxshi, to'g'rimi? Buni sening matningga joylayman.
Akeche, mende ham atim bor. Bitta urinib ko'ray. Bo'ladi, lekin DJ'dan keyin. O, bo'ladi, qo'mondon. Ushla izit. Ismimni aytib raqsga tushasan. Bore. Oy, men ketdim. Musiqa tezligini oshiraymi? Mikrofonni ko'tar. Pastga emas, tepaga. Tepaga. Tepaga dedim. Uyatning ikkinchi ismi bu Paris shahrining atrofi. Tepaga, tepaga, qo'ling bilan ko'tar. Mana bunaqa. Bo'ldi, jim. Uni eshitamiz. Qilyapti o'zi. Hoy, to'xta, to'xtating. Mayli, hammasi joyida. Barakalla, DJ, yana bitta bo'lsin. Mana shunday. Qaytadan yozamiz. Hammasi joyida. Quloqchinni ol. Ol. Nima? Hammasi joyida. Meni eshit. Menga quloq sol. Bizga ikkinchi imkon berilmaydi, tushunyapsanmi? Qo'limizdan kelmasa, tamommiz. Va men yana dadam bilan ta'mirlash ishlari bilan shug'ullanishim kerak bo'ladi. Kel, birga buni qilamiz. Musiqa boshlanishidan oldin seni chiqishing bo'ladi, yaxshimi? Bu biroz qiyin bo'ladi, lekin eplaysan. Diqqatingni jamla, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Qani boshlaymiz? Bo'ldi, ketdik. Gap yo'q. Bu matoq asabimga tegyapti. Qani boshlaymizmi? Qo'y, tegma. Pure produit de cette infamie appelée la banlieue de Paris. Diqqating jamla. Hoy, boshqatdan. Hoy, bolalar, bo'ldi qilinglar. Iltimos, xalaqit bermang. Qani? Musiqa tezligini oshiraymi? Yo'q, yo'q, joyda, hammasi yaxshi. Yo'q, men amerikalik emasman. Unga farqi yo'q. Hech nimani tezlashtirmang. Hammang daf bo'llaring. Hoy, o'zingni bos. Sen shu yerdamisan? Ha, bo'ldi. Shu yerdasan. Matnni qo'y. Uni yoddan bilasan. Bizda ovoz yozish uchun bitta kun bor. Tushunarlimi? Shuning uchun erkaligingni yig'ishtir. Xo'pmi? Qani bo'la qol. Men senga o'zim yordam berib turaman. Bitta tarafini menga ber. Boshla beraman. Xo'p, xo'p, boshla. Birinchi ikkita qatorga yordamlashib bor. Qani bo'ring. Xotirlama, hammasi yaxshi bo'ladi. Diqqatli jamla. Mana shunday. Pur produit de cette infamie appelée la banlieue de Paris. Pur produit de cette infamie appelée la banlieue de Paris. Depuis tout jeune, je gravite avec le but unique d'imposer ma présence. Trop parce pour travailler, trop fier pour faire la charité. Oui, je préfère la facilité, considérant que le boulot m'amènera plus vite au bout du rouleau. Alors réfléchissez, combien sont dans mon cas aux abords de vos toits. Et si cela est comme ça, c'est que depuis trop longtemps, des gens tournent le dos aux problèmes cruciaux, aux problèmes sociaux qui asphyxient la jeunesse qui réside aux abords, au sud, à l'est, à l'ouest, au nord, ne vous étonnez pas si quotidiennement l'expansion de la violence est telle, car certains se sentent seulement concernés lorsque leurs proches se font assassiner. Istasang qo'ylmaqon bo'la olasan. Ha, shunday. Mazza qildi, yaxshi chiqdi. Barakalla. Xo'sh. Alay. Udalaysan. Tushundingmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Tushundim. Diqqatni jamlasam hammasi o'zi bo'lsa davom etadi. Xo'pmi? Bo'sh kelma. Hamma qayerda qoldi? Sizni bo'lma tushunmayman. Hammang yosh bola deksan. 2 daqiqaga qorovus qoldirib bo'lmaydi. Bo'ldi, hoziroq uylaringga jo'nalaring. Hoy, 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 hoy. Nima bo'lyapti? Momo bu davdirlarda, ular dinamikni konsolni ustiga tushirib qo'ymaganku. Yigitlar, iltimos, ehtiyot bo'linglar. Hammasi yaxshi. O'zingni bos, Vonka, bu dinamik o'yimchiga emas. Seni ketingdan doim qarab yurishim kerakmi? Mayli, Sebastian, o'zingni bos, esdan chiqar. Nega emasman? Hoy, nima deding? Buni nimasi kulguli? Chumiyapman. Hammasi joyda. Yigitlar, tinchlaring. Bo'ldi, tinchlaring. Do'stlaring ishga jiddiy qarashni boshlasa, o'shandagina tinchlanaman. Tushundingmi? Ungacha uylariga haydashsin. Nima deding? Tushunmadim. Bizni haydayapsanmi? Yigitlar, tasqara. Bo'ldi. Bo'ldi, qilinglar. Bo'ldi, qilinglar. Bo'ldi, sen ham tinchlan. Voy, tasqara. Tinchlaninglar. Tinchlaning. Bo'ldi. Ertaga kelib, basharangni bejib qo'yasizlar. Didiye. Nima? Bo'ldi, yigitlar, tinchlaninglar. Nima bo'ldi sizlarga? Tinchlik, birdamlik, sevgi va o'yin kulgu. Nima uchun bu yerda? Gapini qara. Bo'ldi. Yetadi. Ular xor jamoa bo'lib aytishlarini taklif qilaman. Hech kim ketmaydi. Tushunyapsanmi? Ketsin demadim-ku. Ha, shunchaki aytdim.
Yigitler, tayyormisizlar? Ha, tayyormiz. Tayyormiz. Tezroq boshlanglar. Ular tayyor shekilli. U qayerga tushmayapti, tushmayapti. Ha. Ovozini biz tarafga chiqaring. Bitta eshitib ko'raylikchi. Qani, tasqaralar, bo'ling, bir maza qilaylik. Qo'yilmas senga, zo'r g'oya. Sensiz nima ham qilardi? Ha, bilmasam. Ha, izit. Sen deni. Mana sovg'a. Bu bizni birinchi albomimizning boshi. Haqiqiysidan oldin chiqadigan albom. Biz bundan 30 mingta sotdik. Ha, 30 mingta. Sen bu Paris stadioni to'lgandek gap dedi. Yomon emas. O'z nima deysiz? Eshitib ko'raman. Safar hammasi jiddiy. Soli bilan shartnoma imzoladik. Ular bizni qo'llashyapti. Bundan tashqari ular bizga maosh berishadi. Bu rostakam ish, haqiqiy ish. Xullas agar qiziq bo'lsa, men va Shen matn yozamiz. DJ CS bitga qaraydi. Bitga. Ha, musiqichidagi barcha urib chalinadigan cholg'ular. Dur, seni eshita olmayapman. Bu
yerda hech qanaqa musiqa yo'q. Hammasi joyida, hali hammasini eshitmadingiz. So'kishli matning bilan meni uyaltirib qo'yishingni o'ylamadingmi? Oldin devorlar dedi, endi bu yerda. Qachon bu yurishingni yig'ishtirasan? Qachon hammadek bo'lasan? Ishdan qayta yotib, hamma devorlarda shu so'z. Supreme. Ha. Ha. Musiqa bilan shug'ullanish uchun miya kerak. Oshnalaring buni bilishmaydimi? Rostdan ham tushunmayman. Nega men va meni senga bergan tarbiyamni esdan chiqarding? Bergan tarbiyangiz? Ha. Jiddiy aytyapsizmi? Rostdanmi? Menga bergan tarbiyangizmi? Bu yana qanaqa tarbiya? Esimga solib qo'ying-chi. 5 yoshimdan og'irgina yig'lab yuborgunimcha futbol bilan shug'ullanish bu sizningcha tarbiyami? Yaxshi ko'rgan quyonchamni yeyishga majburlash bu tarbiyami? Oyimdan ayirish bu tarbiyami? Meni ko'chada uysizdek qoldirish bu sizningcha tarbiyami? Shu tarbiyani aytyapsizmi? Meni ham oyim bilan birga quvib yuborganingizda yaxshi bo'lardi. Uyimdan. Yo'qol. Yo'qsa nima? Chiqib ket. Nima qila olasiz? Ko'zimga ko'raman. Ketmasam-chi? Xo'sh, nima qilasiz unda? Xo'sh, gapiring. Mana oldingizda man, nima qilasiz? Do'poslaysizmi? Yoki yog'och bilan urib belimni sindirmoqchimisiz? Mana oldingizda man, qani bo'ling. Uring meni. Yuzimga mushtingiz bilan uring. Nimaga qarab turibsiz? Qani uring, uring, bo'la qoling. Bizni hech kim ko'rmaydi. Bu yerda faqat ikkimiz. Qani uring, do'poslang. Avval qanday urgan bo'lsangiz, shunday uring. Xohlamaysizmi? Xo'sh. Odatdagidek meni ishdan kelib do'poslash niyatingiz yo'qmi? Oyimga nima qildingizki, u hatto meni ko'rgani ham kelmadi. Nima qildingiz, xo'sh? Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Ko'rgani ko'zingiz yo'q bo'lsa, sizni katta muammolar kutyapti. Men haqimda hali ko'p eshitasiz. Shaharni har bir burchagida meni rasmim turadi. Shuning uchun ko'zingiz va quloqingizni yumib yuring. Yugur, yugur, darvoza ochiq. Bu qara cholni qarang. Bitta o'yinni o'tkazib yubormaydi. Salom dedi. Qoida buzarlik. Opa. Bu axir qoida buzarlik-ku. Qoidani buzdi-ku. Nima qilishyapti? Salom dedi. Salom Jozef amaki. Ko'zlarimga ishonmayapman. Qalay bo'ldi? Dadangga yoqdimi? Xo'sh. Qani, yana bir marta. Qani, qani, qani. Joydan turib qanaqa qishiq tepish mumkin? Bo'l. Ko'rmi bu? Nima? Bu narsa bo'lishi mumkin emas. Nega u to'pni oldirib qo'ydi? To'dirga o'xshaydi. Ahmoq. Jim bo'l. O'yinchilarimga til tekkizma. Reping bilan shug'ullan. Sen futbolga aralashma. Sizga nima bo'ldi? Kristina xola, kechki ovqatga qolsam maylimi? Eng so'nggi tarjima filmlar faqatgina asilmedia.net saytida. Ana bo'lmasa. Vilali Beldagi to'qnashuvlar davom etmoqda. Biz yoshlar fikrini o'rganish uchun GTM guruhi bilan uchrashuvga keldik. Bu guruh yaqinda o'zining birinchi albomini ommaga taqdim etib, barcha muammoli rayonlar ovozga aylandi. GTM, yigitlar, tinchlaring. Televizordan kelishdi. Salom. Men eshitdim. Salom. Salom, madam. Sizni birinchi albomingiz chiqishi bilan birgalikda boshlangan to'qnashuvlar haqida nima deya olasiz? Shoshmang, shoshmang. Biz intervyuga shahardagi muammolarni muhokama qilish uchun rozi bo'lmadik. Bizni qaysidir tomonga bog'lab qo'yishlari uchun. Oddiy qilib tushuntiraman. Biz aslida musiqa bilan shug'ullanamiz va bu bizning yagona mashg'ulotimiz. Faqatgina bitta tomondamiz, guruhimiz tomonida. Ha, shunday. Nega bu haqda bizdan so'rayapsizlar? Villa de Belni o'ziga boring. Mayli, mayli. Bizni ko'rgani kelibsiz. Quruq ketmang. Mana bugungi yangiliklar. Metrodagi kalla kesaylar, ulardan keyin esa biz. Bizni oddiy musiqachilarni kalla kesarlar va jinoyatchilar bilan birga bir qatorda qo'yganlaringiz uchun rahmat. Jiddiy aytganda, bu gapni to'xtatish kerak. Bizni qo'limizda mikrofon bor, pichoq yoki qurol emas. Birdamlik,
va o'yin kulgi bu so'zlar sizga haqiqiy jinoyatchilar, bu politsiyachilar va siyosatchilar. Shuni kutganmidingiz? Joylar hammasini yozib oldimi? Xo'sh. Ammo guruhingiz nomi va matnlaringiz aynan shu haqida. Yong'inni oldini olish, unga yoqilg'i quyishdan oldin. Hozirgina aytganman. Hozir nima dedim? Nima muammo? Biz sizga nima qildik? Sizlar rostdan ham rep nimadir qilishga undaydi deb o'ylaysizmi? Quvaytdagi o'shga bir sababchi bo'ldik deb o'ylaysiz. Yaxshi, o'zingizni bosing. Ishda, yoqol yerdan. Kamerani tushir. Shoshma, shoshma. Bo'ldi. Bas qilinglar dedim. Chiqar, chiqar. Qayerda eding? Mayli, kamera. Kim qildi buni? Ayt. Hammaga gapir. Eshitsin. Politsiya idorasi. Mana nima bilan shug'ullanadi sizni politsiyachilaringiz? Ko'rdingizmi? Bo'ldi, bo'ldi, ketinglar. Tinchlaninglar, hammasi zo'r bo'ladi. Tinchlaninglar. O'zingni bos. Konsert bo'ladi. Hamma tinchlansin. Konsert albatta bo'ladi. Xayrli kun. Bu yerda nima bo'ldi? Bizda muammo tug'ildi. Uzr kechirasizlar. NTM'ni chiqish uchun ruxsatnomasini olib qo'yishdi. Ammo biz uni yechimini topamiz. To'xtanglar. Hech qanaqa xatolik yo'q. Nima bo'ldi? Zo'ravonlik matnlariga cheklov qo'yilgan. NTM'ni matnlari hokimiyatga nisbatan jahl uyg'otmoqda. Shuning uchun bo'lmagan nimasi? Safsatani o'zginasi. Nima deyapsiz? Hech qachon. Muhtaram Mantla Jolini tinchlik siyosatiga muvofiq guruh konsertda ishtirok etdi. Oy, menga qara, sen hozir bu adolatdan emas. Tushundingmi? Tinchlayapsizmi? Adolatdan emas. MCR solar chiqish qiladi. NTM yo'q. Hech qayerga ketmaymiz, yigitlar. Shu yerda qolib konsertni o'tkazamiz. Konsertni o'tkazamiz. Mana shu yerda qolamiz. Ha, shu yerda qolamiz. Hech qayerga ketmaysizlar. Konsert bo'ladi. Biz shu yerda chiqish qilamiz. Ha, yigitlar. Yaxshi joy. Paris stadionidan kam joyi yo'q. Xo'sh, bu yerdagi chiroqlar ishlamas ekan. Yaxshisi hozir boshlash kerak. Qorong'u tushmasidan oldin. Xavotirlar. Mayli, men muxlislarni yig'ib kelaman. Voy yigitlar, qorong'u tushganda nima qilamiz? Boshlanglar, kutishdan charchadik. Qachon boshlanadi? Musiqani qo'y. Didi, bitta bola sen bilan gaplashmoqchi. Kim ekan? Shu yerda bitta bola. Hamma joy-joyiga tayyorlaninglar. Xo'sh, nima kerak? Mening ismim David. Xo'sh. Sizni ukangizman. Ko'rmayapsanmi, bandmas. Konsertdan keyin gaplashsak bo'ladimi? Yo'q, yaxshi ket. Agar bu yerda to'polon boshlansa, shikastlanishing mumkin. Dadamning yana qancha bolasi bor ekan, ha? Uyinga bor, bo'la qol. Hoy yigitlar. Hokimning yordamchisi bizni konsert o'tkazishimizga xalal berdi deb o'ylasangiz, qo'llaringizni ko'taring. Mana shunday. Bizni hokimga javobimiz shu. DJ, qani musiqani qo'y. Jamais identique, presque pourtant poétique. La sans limite, ma vocation est unique. Moi je suis pas déçu, mais si convaincant et je participe à la vie. La musique et j'en suis fanatique. Car j'ai dit à tous ces bonnes inspirations d'ici. Donc je suis plus chaotique, j'ai dit moi tout public, journalistique. Je suis authentique. Authentique, authentique, et PM en surestime, véridique. C'est mon la panique, effrayant la chronique. Je suis aussi. Alors, rien, rien, les richesses et qu'on le met, putain. Trouvez-en 5 chers. Authentique et non authenticité. Voilà une vertu bien rapport au micro de nos jours. Être attribué hors d'en rire en pierre. Remis à juger la vie gentille sans que des clairs. Changez le deux, voilà le trois. Calmez-vous les gars, calmez-vous. À tous les médias. En tout cas, pour ceux que la famille les mange. Et écrive en expliquant ceux qui veulent et qui les arrangent. Ne t'envise pas de nous faire ça. Car pour t'éliminer, pas besoin de contrat. Je rentre New York. Michel, ça ne court pas maintenant. Şu an konsert bulduyo. Kızgın çırak yürek. Aydar'ı dön.
Ko'rkam yigit, yana politsiyami? Ularga aytgandim-a, sahnaga chiqish rejam bor, chiroyliroq qiling deb. Kim, yana Lebevmi? Yaraga ishlov berdingmi? Lebev va uning yigitlarini mushtoqlar. Sebastyan keldi, qara. Rostdanmi? Ha, ana u. Unga nima bo'ldi? Sochingga nima qildi? Hoy, Vonka. Endi seni qanday chaqiramiz? Yangi nom topishga 5 soat vaqting bor. Shunda ketamizmi? Ha, shunda. Biz ko'chib ketayotganimiz yo'q, shunchaki turnega ketyapmiz. Buni vakapalaylisi yo'qmidi? Didiye, yuzingga nima qildi? Yana nima qilib qo'yding? O'zingchi, oltin sochingni sotib mashina oldingmi? Xo'p, mayli. Bu ketishda kech qolamiz. Bu yana kim bo'ldi? Madonna shumi? 10 ta joy bor. Biz Sep bilan 2 tamiz. Kim bu? Demak, sizlarga 8 ta joy bor. Sen kim bo'lsang, bilan kelishimiz kerak. Menga ishon. Bo'lyapti. Joylarni egallanglar. Qani bo'la qoling. Chaqqaroq harakat qiling. Ichkariga, ichkariga. Bo'l, bo'l, men birinchi. Hay, to'polon qilmang. Men shim bilan o'tiraman. Shoshmang. Hay, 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 bo'ldi, bo'ldi. 8 ta joy dedim, boshqa yo'q. Jiji, jiji, bunga qara. U bizni kiritmayapti. Nima bo'ldi? Nega? Bizda faqat 8 ta joy bor. Qanaqasiga? Biz ko'pchilikmiz. Ha, bilaman. Lekin 20 odamdan tashkil topgan guruh mavjud emas. Mana bizni guruh mavjud. Yigitlar, men bu haqida juda ko'p o'yladim, lekin faqat 8 ta joyimiz bor. Bizga farqi yo'q. O'zlaring shunaqa kichkina furgon topgan sizlar. Yigitlar, bo'g'irsoqni gapiga quloq solmang. Mashinaga o'tirib izimizdan haydanglar. Hoy, Ahmet, velosipedni ol. Qani bo'la qol. Sen o'zing kerak. Tezroq yur. Mana senga. Gaplashib olishimiz kerak. O'zingdan kimni yasab olding? Do'stlarimizni hech qachon tashlab ketmaymiz. Madonna mı? Bu axir Madonna. Bu Madonna. Oy, Fred. Oy, Madonna. Qalaysizlar, polapollarim? Hamma yaxshimi? Oy, biz bilan yur. Fotoyni aylanib kelamiz. Yo'q, yigitlar. Bu safar bora olmayman. Los Angelesga ketyapman. Farzand kutyapman. Nima? Hozir? Shunaqa. Bu seni rejimi deyman. Bizni shu bo'g'irsoq bilan tashlab ketasan. Shoshma, guruh albomchi. Nima, biz haqimizni o'ylamaysanmi? Yigitlar, sizlar yulduzsizlar. Bunaqa katta mashinani ijaraga olish bu yaxshi gap. Nima? Oy, nima deyapsan? Biz hozir mana bu shaldiroq arabada ketyapmiz. Sizlarda joy bo'l boshlovchi bor, to'g'rimi Sep? Bizni shundoq tashlab ketasanmi? Bundan tashqari baribir sizlarning birinchi ish boshqaruvchingiz bo'lib qolaman. Nima deyapti o'zi? Bu nimasi? Yigitlar, tez orada men dada bo'laman. Xursand bo'lmaysizlarmi axir? Sensiz eplay olmaymiz axir. Bizga keraksan. O'zlaringizni yaxshi tutinglar. Sen bolang emas, bizga keraksan. Menga bitta qara. Hoy, Frank. Yur biz bilan. Yigitlar, men ruhan sizlar bilanman. Shoshma. Hammangizga omad. Tezroq, tezroq, tezroq. Mana shunday. Qo'y, ha. 93 yentiyem. Kol. Ketdik. Medi. Bo'g'irsoq bizni noto'g'ri joyga olib kelmadimi? O'zi qayerdamiz? Kichkatda nima bo'lyapti? Taroq kerak emasmi?
Oy, nima qilyapsan? Ketdik bu yerdan. Yetar, bas qilganmisan? Qani yuring. Jonga tegdi. Hoy, nima bo'ldi? Sen bizni qayerga o'tkazding o'zi? Bu yerdan chiqish kerak. Biz madaniyat uylarini aylanib chiqmoqchi edik. Sen esa bizni qayergadir olib kelding. Hatto Mantesda ham bizni yaxshiroq kutib olishgan bo'lardi. Bizni tomoshabinlar mana shularmi? Ular rep haqida umrida eshitgan bo'lsa, shuda ularni bugun rep bilan tanishtiramiz. Don bu yerni boshqaruvchisini izlagani ketdi. Hozir gaplashib olamiz. Biz shunchaki rep o'qiymiz. Mayli, ketdik. Yura qol. Biz sen deydamizmi yoki yo'qmi? 93-chi o'qiruv. Concepteur détonateur. Je viens de Saint-Denis comme la plupart de mes hôtes. Dans toutes les villes, je me déplace à pied. On est plusieurs dans ma tête. 9-3, le FNO le fait taire. C'est mon rêve. 9-3, 8-2, 4. Pas de Saint-Denis pour faire le tour de la carte. Pas de patrave, on rate sur le beat. Ma technique est fatale et critique. Ni qu'un flic pour une flic in ma ligne. Dans les stars, nique le FN, dans les loges de NTM, crème, on veut des chaînes, demande à Joe et Chen, sur le beat, ça s'y enchaîne. Ma place est franc, et j'ai appris à ne plus perdre, on n'entend pas, on les entend, les tendances à 6 et 9, 3. Les chiffres que les lettres, on se lance une directe, NTM, on fera des chiffres avec ces trois lettres. Personne ne peut comprendre, ma vie n'est pas à fond. Et je veux pas mot effort, il ne peut pas se méprendre. Fixant sans les sentiments, l'argent pourrit les gens. Précisément en ce moment, nous s'achète tout ce temps. Même les gouvernements, prêts à baisser leur froid pour des sous. Bizga rock kerak. Ouais, turmagi qiyshayib qolibdi. Qoras. Haqiqiy musiqa qana. Le rock maintenant, c'est nous. Gitara qana gitara. Oy, si, nima qilyapsan? Tanuk juda pas ekan. Comprenez le sentiment. Hey, si c'est samedi ou qu'on aille, c'est samedi. Les gars, si vous êtes pas contents, rentrez chez vos mères. Phase de suite. Biraz kopa çıkmayaptı mı? Eğer şu yerini yöpleşsek, hamma joyini yöpleşendik. İş ona ver. Biz ne sene yapsız mı? Bu hakiki musiki emez. Yok, şekillendir yapmaz. C'est un juste réalité, pré-réglé par le bruit d'ontaire. Sont ma facilité qui que je suis à l'écart de là. Par mes partitions monétaires préservées depuis plus d'un millénaire. Riche et pauvre depuis trop longtemps. Les valeurs n'ont pas changé, quel que soit le siècle. Quel que soit l'heure, mes yeux ont peur car la monnaie a une claquée. Je ne prétends pas que tout différent. Enlève l'argent, arrêtez le bêtise et le contrôler avec... Ouais DJ, vite à tourtête. Bu pianistani deportab qolma. Gapir, gapir. Nima demoqchisan? Qani gapir. Hammasini barbod qiladi. Yana bitta shundan ayt. Zo'r qo'shiq. Yana bir marta shunimi? Ha, shu. Amaki haq. Kapitalizmni yer yutsin. Kapitalizmni yer yutsin. Yashasin anarxiya. Yashasin anarxiya. General yoki DJ. Ana bosh kelmanglar. Hayırlı kech. Rap Line ko'rsatuvining 16-chi soniga xush kelibsiz. Bu kompaniyamni afro olamiga eng yaqin ko'rsatuvchi. Bugungi mehmonimiz 93-chi okrugdan NTM Group. O'zining to'laqonli tarkibida. Ularning hammasi Supreme NTM Group'ning vakillari. NTM qisqartmasi ortida nima ma'no yotibdi? Qisqartma ortidami? Tozalikni xush ko'ruvchi onadi. Amerikalik hamkasblari kabi NTM mamlakat bo'ylab safar qiladi va albomidagi qo'shiqlarni yanada ommalashtiradi. Oyingiz qo'shiqlarda so'kish so'zlar ishlatilishiga qarshi emasmi? Oyimga qo'shiqlarimni eshittirmaganman. Bugungi kechki sonimizda so'zni Sandenilik Kulshan va Joy Starga beramiz. Bugun hammamiz 93-chi okrugdanmiz. Ko'rsatuv oldidan menga shunaqa bog' berishdi. Unda 93-chi NTM deb yozilgan. Shuning uchun bo'yicha siz yo'qotilgan avlod ovozisiz. O'z vaqtida Trust va Birwa Noir guruhlari kabi. Bitta farq ular boshqa janrda ijod qilgan. Va yana bitta savol. Fransuz rok janrini sifatini inobatga olganda, fransuzcha rep sifati qanday darajada?
nomli album hammani lol qoldirdi. Shu paytgacha 70 mingdan ziyod nusxa sotildi. Biz ochiqligimiz va rostgo'yligimiz bilan odamlarga yoqamiz. Kimdir bizni qo'pol deb o'yladi, ammo bu bizni bo'layotgan hodisalarga chin munosabat emas. Endi ham o'z avlodining ovozi bo'ldi. Ular haqiqatni qo'shiqlariga joylardi. Ularni e'tiborsiz qoldirmay, ularning matnlarini jiddiy qabul qilishimiz kerak. Ular bu so'zlarni sahnada bemalol aytib o'zlarini uylaridagidek his qilishadi. NTM hozirda biroz o'zgardi. Katta ovoz yozish studiyasi bilan shartnoma imzolagandan so'ng, ularning guruh nomi va matnlari senzura tufayli qayta ko'rib chiqildi. Nima bo'lgan taqdirda ham, ular ko'rsatuvimizning haftaning yorqin yoshlari bo'limida bosh qahramon bo'lishdi. 100 mingga yaqin nusxalar sotildi. Hozir esa biz Fransiyaning eng mashhur rep guruhi NTM bilan suhbat qilamiz. Olaylar, kim qo'yib yubordi? Kimni bo'ylaysan? Monsieur Colt, birinchi raqamli vanda. Bo'la qolinglar. Boshladik. Qaligi jonon qani? Bas qil. Qo'y qayerga? Chetga chiq. Yigitlar, tezda chiqib quridinglar, ketamiz. Bo'la qoling. Qachon bas qilasizlar-a? Men 8 deganimda 20 ni nazarda tutmayman. Hozirgina 26 da nonushta uchun to'lov qildim. Bu nimasi? Yo'q, o'zingni bos. Men 4 da nonushta qildim, hamma joyda. Devorni iflos qilishni ham bas qilinglar. Necha yoshsizlar o'zi? Bu ketishda ham yonimda hech nima qolmaydi. Mana bu stul so'rashni o'rniga protokolni teshadi. Bular esa kechasi turib devorlarga chizishadi. Qizlarni olib kelishadi. Keyin ertalab qimmat nonushta qilishadi. Menga esa hisob keladi. Shoshmay, yana qanaqa qizlar? Hech qanaqa, kechasi uxlash kerak. Men bilan enagani nima farqi bor? Enaga bir vaqtni o'zida 20 ta bolaga qaray olmaydi. Bore. Voy, shino, nima gap? Voy, o'zingni bos, shino. Voy, tinchlan. Tushur. Voy, nima qilyapsan? Bo'ldi, tinchlan. Bos. Voy, o'zingni bos. Nari tur. Qo'y var. Bo'ldi, o'zingni bos. Ahmoq. Tinchlan. Tinchlansang-chi. Endi ham shu yerda tugadi, yigitlar. Hoy, dom, qayt. Shoshma. Dom, to'xta dedim. Dom, tinchlan, oshna. Shoshma. Sen nima jilurdi? Sen de nega qaytadigan paytinglar keldi? Debsan, bu nimasi? Ko'zingni och, bu tentaklar bilan qo'limizdan hech nima kelmaydi. Qisqasi bir ikkita ishimizni tugatib, sen de nega qaytamiz? O'sha yerda uchrashamiz. Ha, sizga maosh berishgani uchun bizga shunaqa munosabat qilasiz-da? Ha, pul oldinda. Do'stlar kelmi? Kerak emasdek. Kerak paytda bizdan foydalandingiz, to'g'rimi? To'g'ri aytasan. Endi meni g'oyam. G'oya muallifini esdan chiqardingiz. Hoy, hoy, bu nimasi? Hammamiz birmiz-ku, aka-ukamiz axir. Hoy, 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 tinchlaring. Nimalar bo'layapti axir? Bu nimasi? Seni umuman gapirma. Sen kish kimsan? Voy, ikkalay. Kim sizlarni aylanishga chaqirdi? Shartnomada na shina bor, na midi, na boshqang bor. Shuning uchun agar ketmoqchi bo'lsalaring, ketinglar. Menga farqi yo'q. Nima shunchalik dahomiz deb o'ylaysanmi? O'zingni bizdan ustun deb o'ylayapsanmi? Nima xohlaysan? Rep o'qishnimi? Borinda. Yo'lingdan qolma. Bor o'qi. Voy, qol. Bora qol. Ortiga qayt. Bu nima qilganing axir? O'zgarib qolibsan. Ha, o'zgardim. Bu yaxshilikka. Sen ham o'zgar, bu yaxshilikka bo'ladi. Senga nima bo'ldi? O'z senga bir qara.
tilingga ehtiyot bo'lib gapir, xo'pmi? Yigitlar, o'zlaringni yosh boladek tutavermanglar. Sen ham bas qil, tushunyapsanmi? Bir lahzada hamma narsadan ayrilishimiz mumkin. Sen mana shuni istayapsanmi axir? O'ylab ko'r. Nima bu meni debmi? Ha, seni deb. Unda sen ham ular bilan ket. Ha, barakalla, qo'yilman. O'zing nima qilasan? Ko'cha hayotiga qaytasanmi? Nima qilding? Bir o'tganingni tushunmayapsan axir, ahmoq. Sen egoistsan, faqat o'zingni o'ylaysan. O'zimni o'ylayman. Nima qo'ygansan, ablah? Meni na do'stlarim, na oilam bor. Sen nima ishing bor? Bor yo'qol, keraging yo'q. Do'stlaring yo'qmi? Yo'qmi? Ha, daf yo'qol. Ketsang ketaver. Seni kim deb o'ylayapsan? Sen ham yo'qol. Boshqa, o'zingni bos. Jim bo'l dedim senga. Qani ketlaring hammang. Tushunmadilaringmi? Ko'chaga qaytib qaytmayman. Yo'qol dedim hammangga. Alo. Ha, bu menman. Dizel. Mehmonxona raqamidan qilyapman. Bizni albomni oldingizmi? Shuni so'ramoqchi edim. Sonidan o'tgan hafta uni yuborishlarini so'ragandim. Oldingizmi? Meni eshityapsizmi? Buni ustiga yana men devorlarga chizishni butunlay to'xtatdim. Buni o'rniga endi ko'chalarda dastxatlar beryapman. Shunaqa gaplar. Shu yerdamisiz? Eshityapsizmi? Alo, dada. Alo. To'xtat, bo'ldi. Vivi, nima qilyapsan? Nima? Axir taktika tushmayapsan. Ular ortimdan takrorlab qolib ketishdi. Nega takrorlashimiz kerak? Qizchasi bo'lganing uchunmi? Voy sen, qizingga bunday muomala qilma. Tushunmadim. Yigitlar, o'xshata olmayapsizlar. Sen 2 soatdan beri kutyapman. Qayerda eding? Oo, portugaliyalik temirchiga nima bo'ldi? Ha? O'sh nima bo'ldi? Orqangda do'stlaring yo'qligidan xavotirdamisan? O'tirlama, men ularning o'rniga keldim. Kulshen, kulshen. Oy, qayoqqa? Qani hamma kulshen, kulshen. Qilgan ishingdan mamnunmisan? Xursand bo'layapsanmi, ha? Agar qilayotgan ishing yoqmasa, uyinga qaytishing mumkin. Yaxshi, hammamiz dam olamiz. Tushunarlimi? Hammamiz dam olamiz. Uyga qaytsam, sen xursand bo'lasanmi? Nima qilasan? Kim ularni 2 soatdan beri epaqa keltiryapti? Ular umma tayyor emas. Buni endi o'zing hal qil. Tushunyapsanmi? Mehnating uchun medalmi? Xohlaysanmi, xo'sh?
kapitanligingda uyalyapsanmi? Meni uyaltirishni bas qil. Men sahnaga chiqmasam, sen umuman chiqa olmaysan. Chiqa olmaymanmi? Ha, chiqa olmaysan. Chempionga qaranglar. Shunaqa. Qani, ustimdan kul unda. Sen ham mensiz hech kimsan. Kim seni xatolaring to'g'riladi? Ha? Har safar seni xatolaring to'g'rilayman. Qani, matnimdagi bitta xatoni aytib ko'rchi. Men senikini ham yoddan bilaman. Esingga solib turish uchun. Tushunyapsanmi? Bunga nima deysan? Matnimni yodlagan. Yo'q, bunga abimisan? Men ketdim. Nima edi? Qo'ysang-chi. Yodlaganman deyapti. Hoy, Vivi, qayerga? Er-xotin urushingizdan charchadim. Bo'ldi, men ketaman. Ha, charchagan bo'lsang mayli, borib dam ol. Bu hayotdagi eng zo'r sahna edi. U bilan yaxshi gaplashyapsan. Yaxshi gaplashdim. Menga nima xohlaysan? Meni sevgilim. Xo'sh, unga muomalangni to'g'rilab gapir, tushunyapsanmi? Menga qara. Ko'p aralashma, tushundingmi? Mening joniga tegding. Nima qilishni o'zim bilaman. Aralashma, bor. Undan ko'ra o'zingni. Bas qil. O'chir ovozingni. Dedim senga. U hozir o'zida emas. Kecha keladigan bo'lsak. Bas qilsang-chi. Ishlarimga umuman aralashma. Qanday qilib eplashingni ko'ramiz. Tushundingmi? Hali ko'ramiz. Men siz qanday yeplarkansan. Bilganingizni qiling. Hamma sahnaga. Shundan yangiliklar bormi? Vividanchi. Tugadi. Tamommiz. Chinursin ularni. Jonimga tegib ketishdi. Chiqish kerak. Qani bo'linglar. Shun va Vivi siz qanday eplaymiz? Men bilmayman. Tez-tez chiqinglar. Mayli bo'pti, yura qolinglar. Chiqamiz. Bo'ling, bo'ling, tezroq. Didi chiqishing kerak hoziroq. Didi ishlayapsanmi? Didi. Bosh qani balantroq. Millerban ovozingni eshitmayapman. Kayfiyat qanday? Bosh qani balantroq. Kim bilmagan bo'lsa, biz ham shahar chetida o'sganmiz. Biz 93-chi okrugdanmiz. Sendeni. Sendeni uchun yana bir shovqin solaylik. Qani, bo'la qoling. Bizlarni ham xuddi sizlarnikidek politsiya uncha xushlamaydi. Kim ularni xushlamasa, xuddi mendek barmoqlaringizni ko'taring. Ularga faqat bitta gapimiz bor. Boshqa hech nima demaymiz. Tushunarlimi? Faqat bitta gapimiz bor. Endi nima qilamiz? Boshlaymiz. Ha, yer yutsin ularni. Shunaqa. Armiyada xizmat qilganimda bitta kapitan menga bunaqa bashara bilan tez orada qamoqqa tushdi. Konsertingni boshlamaysanmi? Kulshen qayerda? Lekin armiya mendan pionista giyohvand yasashni aytishni unutgandi. Kulshen qayerda deyapmiz? U oq, men esa qora. Ortimdan qaytaring. Ha, aytgancha u oq, Kulshen oq. Men esa qora tanliman. Lekin matnni, davomini bilmayman. Nima bo'pti? Nima bo'pti matnni bilmasam? Men o'rnimga chiqmoqchimisan? Xo'sh, chiqasanmi? Chiq unda sahnaga, odamlar seni ko'rsin. Nimaga arzishingni ko'ramiz. Bu telba nima qilyapti? Qani sahnaga chiq. Kulshen, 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 Kulshen. asilmedia.net saytidan yuklab olindi.
La différence ne se voit que dans les yeux des bâtards. Trop tard, différence ethnique à l'ordre de culture. Voilà les raisons de notre progression. C'est sûr, j'ai l'esprit clairvoyant. Et les secondes ouvertes, car j'inspire, j'espère. Mais qu'avoir à l'espoir, qu'on a pour tous les oies qui sont prophètes. Des propagateurs, adulateurs du moins pas fait. C'est clair et net, la démonstration est faite. Pour s'en prendre le PN, nos élections sont toutes faites. Prends ça dans ta face, quel que soit ta race. Blanc et noir, noir et jaune, jaune et rouge, tout beurre. Je m'adresse à la jeunesse, c'est tout ce qu'elle enseigne. Sans peur ni crainte, sans hésitation, on va en prendre sous nos fronts. Ce monde qui avance, je suis plein et long. Je suis le seul pour l'histoire. Plein et long, l'histoire est à revoir. Pour le procès, le décalage est certain, mais malgré tant le bâtard. Qui se dit blanc, qui se dit peur, qui se dit noir. NTM et la plaque, ça devient sans plus tard. C'est des joueurs de toute attaque, des ennemis de la liberté. Fils de pute, j'ai réfuté ce but dans les préjugés dépassés. Compte-leur, compte-leur. Semblant. La société multiraciale va de l'avant, je suis Renoir, c'est un brava. Et pourtant dans nos veines coule le même sang. Je suis blanc et les noirs, c'est une leçon pour l'histoire. Blanc et noir, l'histoire est à revoir. Blanc et noir, l'histoire est à revoir. 9-3 connection baba, faites du bruit encore une fois. Du bruit pour le 93 du Koubouk s'il vous plaît. Faites du bruit pour DJS, le concepteur détonateur S de Valu. Du bruit pour Yazid, m'amène casse. Ok, faites du bruit pour Laser, faites du bruit pour Réac, faites du bruit pour Lady V. Lady V. Faites du bruit pour le 93. 93 dit que mon baby, faites du bruit. Farrakhan ou Le Pen, même combat pour la haine, je dis stop. Parlez trop gore. Attention danger, ne laisse pas véhiculer dans ton esprit leurs idées. Leurs paroles, leur volonté, leur notion d'attarder. On a dit que le disciple, ta raison n'a pas de sens. Je suis blanc, il est noir, alors prends ça comme une offense. Car en France, le problème n'a pas lieu d'exister. Les États-Unis ne sont pas toujours pour un copier. Multiracial est notre société. Alors bougeons ensemble et créons l'unité. Car depuis longtemps, trop longtemps, oui, depuis trop longtemps. Depuis que le monde est monde, la couleur est une frontière. Une barrière, c'est clair, je déclare la guerre à la terre entière d'un revers autoritaire. Je parlais, je combats plus l'un après l'autre, j'en bats. Front national, les skins, la pâté de le ghetto. Pom pom pom. Blanc et noir, l'histoire est à revoir. Blanc et noir, l'histoire est à revoir. Blanc et noir, l'histoire est à revoir. Eh ouais, est-ce qu'il y a du monde dans la salle? 93, Nick Mook. NTM, bonjour. Votre bonjour. Premier album authentique est sorti il y a quelques semaines. Vous vous apprêtez à donner un concert aux Zéniths de Paris. Alors c'est une première pour un groupe de rap français. Bah déjà, disons que le rap en France, avant nous, ça n'existait pas. Voilà. D'accord. Ouais. Alors, et qu'est-ce qui vous a poussé à écrire cet album? Non, c'est un album qu'on a écrit un petit peu contre l'abandon des politiques envers la banlieue. Envers la jeunesse d'une manière assez générale. Donc c'est ça, en l'écrivant, on a pensé un peu à tout ça, quoi. À cet attentisme-là. Alors, vous qui êtes ministre, député RPR, j'ai envie de vous dire, qu'est-ce que vous pensez de ça? Parce que, faut avouer, c'est quand même pas rien ce qu'il nous raconte, là. Hein, c'est des anarchistes. Ça a toujours existé, c'est normal. Maintenant, vous gagnez de l'argent en vendant des disques. Ouais. C'est notre travail, donc on gagne de la thune. On est payé, quoi. Et pourquoi vous ne réinvestissez pas cette thune dans les banlieues? Non, mais attendez. Mais vous m'avez pris pour Mère Teresa ou quoi? Je souhaiterais que vous soyez un peu plus Mère Teresa. Ça changerait peut-être les choses et dans le bon sens. D'accord. Moi, déjà, je pense qu'à travers nos chansons, on est déjà un peu plus que vous. Ouais. C'est clair. Et secondo, vous nous la faites un peu à l'envers, non? Parce que moi, je vais vous le dire, il y a un vrai problème avec les jeunes de banlieue qui se sentent rejetés et qui passent leur nuit dans des commissariats à se faire taper sur la gueule. Donc pourquoi ça, c'est un vrai problème. Parler, voilà, ça, on n'en parle pas. Donc si tout ça, ça change pas, ce que vous allez vous prendre, ce sera bien pire que les dernières émeutes, croyez-moi, NTM ou pas. N'oublie jamais que les cités sont si sombres, tard lorsque la nuit tombe, et que les jeunes des quartiers n'ont jamais eu peur de la pénombre, profitant même d'elle, telle des hors-la-loi, n'ayant pas d'autre choix que de développer une vie parallèle. Business illicite, la survie t'y invite, comme persuadé de prendre le chemin de la réussite.
Mais pour ça, qui fait quoi? Quelle chance nous a donné l'État? Ne cherchez pas, intentionnel était cet attentat. Laisser à l'abandon une partie des jeunes de la nation ne sera pour la France qu'une nouvelle amputation. Car quand la faute est faite, la fête est finie, finie, finie de rire, pire. J'ai peur pour l'avenir, mais toi qu'as-tu à dire pour contredire mes dires? Je n'invente rien, contrairement à ce que tu peux lire. Pas de brodage dans mes textes, pas de romance, car je sais que notre pensée peut avoir de l'influence. Quelle solution préconise-t-on? Mieux vaut prévenir que de guérir, dit le dicton. Mais dans ce cas précis, si guérison il y a, souvenez-vous que c'est un offre. Que seront les dégâts? Ça va, Didier? Bien. Ah. Maison mère, sur la droite, sur la gauche, devant et jusqu'au fond, derrière. Tout le monde dans la place fait yeah yeah yeah, ça fait yeah yeah yeah, yeah yeah yeah, tout le monde yeah yeah yeah, yeah yeah yeah, tout le monde. Vas-y, je te suis. Non, c'est moi qui te suis ce soir, Renaud. Ah, ils sont prêts, les petits, ça va être beau ce soir. Dom, on va pas continuer ensemble. C'est quoi cette connerie? Écoute, non, non, toi, écoute. Tu sais combien ça m'a coûté de faire cette tournée avec vous? Et je te parle pas de tous les programmateurs qui veulent plus entendre parler de moi, je te parle d'argent. Même en faisant complet ce soir, je récupérais pas ma mise de départ. Je sais tout ce que t'as fait pour nous, d'accord? Et je te jure que c'est pas contre toi, mais t'es trop un puriste. T'as 20 ans, Sébastien, redescends. Terror, Seb. Enfin, c'est comme ça qu'ils m'appellent maintenant. Tu comprends pas bien, là. Non, tu comprends pas. Voilà. C'est maintenant que tu veux jouer pour eux, d'accord? Faut passer au niveau supérieur. Et c'est pas avec toi. Je comprends surtout que t'as tout fait dans mon dos, que c'est déjà signé avec le prochain tourneur et que j'ai plus qu'à fermer ma gueule. C'est un plaisir de bosser avec toi, d'accord? Mmh. Allez, le prends pas comme ça. Mmh. Allez, ça va être sympa ce soir, t'as raison. On va s'amuser. Arrête, hé, tu vas me faire pleurer, là. Bon, je te laisse. Sans rancune. Allez, 6 000 personnes qui ont payé leur place là pour venir nous voir, mon gars. Commence pas à te chier dessus, hein, Neuchâtel. C'est pas le moment là, c'est plus le moment, je te le dis. C'est maintenant, vraiment. C'est maintenant. Je sais pas si t'imagines. On est là, on commence. T'écris dans ta chambre. Et là. Et eux, ils t'écoutent dans la leur maintenant. C'est hip-hop ou pas? C'est hip-hop, c'est un merde. Non, t'inquiète pas, je te le dis. Fais ça tous les deux. Tu me rends service, tu vas voir si mon père est arrivé. Pourquoi tu vas pas? Je veux pas voir sa gueule, là. Pourquoi tu lui as envoyé une invite si tu veux pas voir ça? J'y vas ou pas? Vas-y, j'y vais. Tiens. Il est dans la tribune invitée, s'il est là. Je m'en bats les couilles, je sais. Je te donne une invite, tu viens pas. Non. Je m'en fous. Il y a une dame qui est là pour toi, elle dit que c'est ta mère. Quoi? Une meuf de mon père? Non. Elle dit qu'elle s'appelle Yvette. Yvette? Ouais. Eh ben, va dire à Yvette que moi, j'ai pas de daronne, que c'est une mytho. Et qu'elle a niqué sa mère? Ouais. Ouais. Exactement. Ouais. Didier, vas-y, s'il te plaît. Tiens-moi ça. Oh.
Personne, ma gueule, 6 000. Ouais, j'arrive, j'arrive, mon pote. J'arrive. Tu sors ou pas un jour là-haut? J'arrive, j'arrive. Faut y aller, les gars. On arrive. Le business, et c'est pendant qu'on laisse couler clé de pédale, le sang graisse. Et puis, ça bible de nous, rêve de voir en dessous. Mais ne t'approche pas, Hollande de Bond te fout des coups. De peu bon, si tu respectes pas les règles, mec du béton. Pour finir aux côtés des faibles, ceux qui ne voient le hip-hop qu'avec des samples de pop. Mec, tout cela, je les stoppe à base de pop, pop, pop. Scène, scène, hystère, fous donc ton gilet pare-balles à base de pop, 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 pop. Mec, pour le hip-hop, je développe la scène, Sunny. C'est de la bombe, bébé. Et si t'as le pédigré, ça s'en connaît au bébé. Que tu viennes du 9-5, du 7-5, du 9-1, du 9-2. Toi-même, tu sais, on représente la banlieue. Ça fait Sunny, Sunny. Dans l'arène, le suprême, la crème, la cerise sur le gâteau. Tu connais le deal, négro. Pas besoin que j'en fasse trop. C'est moi la voix qui fit ta tessie dans tous ces états. Tu kiffes pas, Nico Mouk viendra à toi. Voilà pourquoi j'ai pas le droit, j'lâche pas le 9-3. J'suis le droit avec un fond spécial. Ça, c'est le sinistère. C'est le sinistère. C'est le sinistère. C'est le sinistère. Bébé. Faut donc ton gilet pare-balles à base de pop, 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 pop. Mais pour le hip-hop, je développe la scène Sunny. C'est de la bombe, bébé. Et si t'as le pédigré, ça se connaît au bébé. Sinister. Faut donc ton gilet pare-balles à base de pop, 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 pop. Mais pour le hip-hop, je développe la scène Sunny. C'est de la bombe, bébé. Et si t'as le pédigré, ça se connaît au bébé. Eh oh, ça se connaît au débit, baby. C'est la génération funky taquini. Pas de chichi, pas de chippy. Si tu dérapes, on te chie dessus. C'est la bombe, bébé. Bombe! Le suprême! C'est sinistère. Retour en force de l'ordre moral. Back dans les bacs. On est encore là. Pour les 93, bigger. Mais qu'est-ce qu'on attend pour ne plus suivre les règles du jeu? C'est sinistère. Retour en force de l'ordre moral. Back dans les bacs. On est encore là. Pour les 93.
93. C'est de la bombe bébé, ça vient de la Seine-Saint-Denis. Expert de la maison mère. A mon contact, le hip-hop reste combat. Hardcore est ma vie, hardcore est le bitch. Gilet pare-balles à base de pop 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 pop. Paris sous les bombes, Paris sous les bombes. It's the bomb baby. C'est sinistère, retour en force de l'ordre moral. Back dans les bacs, trois connexions. On est encore là. Pour les 93, les gars. Mais qu'est-ce qu'on a fait pour ne plus suivre les règles du système. C'est sinistère, retour en force de l'ordre moral. Back dans les bacs, trois connexions. On est encore là. Pour les 93, big up. Adressé à tous les médias. C'est parti, ça vient le sainé. Direct, issu de la génération fond qui t'a gêné. Dorénavant, la rue ne pardonne plus. La jeunesse doit être à l'heure au rang des les pauvres. Années passent, pourtant toutes les toujours à sa place. Le psychopathe qui sommeille en moi se réveille. Son repère, son modèle de toute une jeunesse. Vous avez brûlé les ailes. Au nom de qui, au nom de quoi? On nous censure parce que notre culture est trop basanée. Ah, cette fois, non, pas question énorme. Non, un, j'enchaîne le deux, voilà le trois. Mes problèmes sont en effet de taille, mais est-ce qu'on peut les résoudre? Le rap n'est pas un kit que l'on monte à l'envers. Et tout le monde, la main en l'air. Et si t'éternes avec la maison mère, sur la droite, sur la gauche, devant et jusqu'au fond, derrière, tout le monde dans la place au feu. C'est sinistère, retour en force de l'ordre moral. On est encore là. Pour les 93, mais qu'est-ce qu'on a fait pour ne plus suivre les règles du système sinistère. Retour en force de l'ordre moral. Back dans les bacs. On est encore là. Pour les 93, Vas-y, tu me déconcentres, tu me casses les couilles avec ta grosse tête. C'est que toi, t'as quelque chose d'écrit au moins. D'accord, moi je suis là, ta grosse tête a... Ah, ok. Ouais, j'avais pas capté. En fait, je savais pas si on était dans la scène ou pas. J'ai pas capté qu'on coupait pas, qu'on enchaînait.